Chekka bir qishloq uyida shom payti yumushlar qizigan. Bir ayol ro'zg'orning ko'yida hovlida tinmasdan izg'igan. Bir o'zi giriftor bariga, sigirlar sog'ilar bir pasda, kirlar ham osilar doriga, tandirda olovi o'chmasdan. Kech payti dasturxon tuzagan, topolmas shunda ham o'rnini, yetaklab keladi ko'chadan o'yinga to'ymagan o'g'lini. Yarim tun uyqusi qochgan dam, eriga shivirlar asta u. Kam ko'stlar aytilar ro'zg'ordan, o'g'ilga u kerak, qizga bu. Tong otar. Shoshilar ishiga, qadrdon maktabga kelar u, bir sinf o'quvchi qoshiga betashvish odamdek kirar u. Qoshida bir sinf bolaning g'ussalar tarqaydi ongidan, ularga tanitar olamni tonglarning musaffo rangidan. Go'daklar mahv bo'lar so'ziga, ovozi ohangdek chorlaydi. Bir sinf bolaning ko'ziga bir dunyo hayratni joylaydi. Ilk bor nur tamshagan gullarday nurg'aklar titrog'i sezilar. Shu sinf va mitti dillarda dunyoga kelar ilk orzular. Bilimga qonib shu ayoldan, hislarga to'ldirib yurakni, qanotlar yasashib xayoldan kezarlar osmonu falakni. Dars tugar, mana u ko'chadan yana yo'l olmoqda uyga. Har kungi tashvishi qaytadan chirmashib oladi o'yga. Hayoti o'ziday soddadir, garchi o'y tashvishi jo'n, biroq dunyoda umrlar topmadim shu sodda umrdan buyukroq. Chekka bir qishloq bag'rida yashaydi hokisor insonim. Bir sinf o'quvchi nazdida o'sha ilk buyuklik timsoli.